Tayyor xamirdan ham oson va mazali narsa o'rgating deganlar uchun bizni oshxonamizda bugun yog'lama. Har qanday lavashni o'rnini bosa oladigan turk taomi yegulik uchun yurakchani bosib qo'yishni unutmang. Yog'imizga sariyog'ni qo'shib eritib olamiz va ustidan qiymamizni solib qovurishni boshlaymiz. Bitta to'g'ralgan piyoz, chesnok 2-3 dona, maydalangan pomidor, 2 qoshiqcha tomatni qo'shib yaxshilab qovurishni boshlaymiz. Men bolgarskiy ham qizildan mayda qilib to'g'rab sovardim. Tabga ko'ra tuz va paprikani solib qovurishni davom etamiz. 1 stakancha suvni solib ozgina qaynatib tegini o'chiramiz. Qiymamiz tayyor. Tayyor lavash xamirlarini olamiz. Dumaloq shakldagisi bo'lsa yana ham yaxshi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib chetlarini qizartirib olamiz va ketma-ketlikda qiymamizni 2 qoshiqdan hamma yeriga surtib chiqamiz. Buni xamirni o'zingiz uyda tayyorlasangiz ham bo'ladi. Men vaqtdan o'tish uchun shunaqa tayyordan foydalandim. Hammasini xuddi shunaqa qilib ketma-ketlikda davom ettirib chiqamiz. Maydalangan chesnokka kefirni aralashtirib, ustidan xuddi shunaqa qilib qo'yamiz. Yana ham mazali va sochli bo'lishi uchun ustidan eritilgan sariyog'imizni qo'yamiz. Buni ta'mini so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Video retsept yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib qo'ying.